Assalomu alaykum. Kanalim a'zolari, uzoq muddat tanaffusdan uzr so'rayman hammadan. Bugun sizlarga brilliyalarni, bu osilgan brilliyalarni, mana bu yerda osilib turadi-ku, xuddi taqa buzoq kuchukchalariday yoki mana bunaqa buyoqlarimiz, mana avval mana hozir menda chotki paka, men yoshman. Mana shunaqa avvallar buzilgan yuzlar uchun tapirovani qilishni o'rgataman. Buni yo'qotishni iloji bor. Osilgan yuzni tiklash yana aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, men oxirida bitta osilgan yuzni ko'tarish uchun massajlar, har xil video chiqaruvdim. Eng oxirgisini hozir men ssilkasini opisaniyada sizlar uchun qoldirib ketaman. Mana o'sha men aytgan mashqni bajarib bo'lganingizdan keyin bu kurs 20 kun bo'ladi. Teplarni yopishtiramiz. Teypni qanaqa yopishtiramiz? Biz bilamiz, teyplar quruq, yuvilgan, tozalangan, quruq yuzga, yuzimizda hech qanaqangi kosmetika, krem bo'lishi mumkin emas, yopishtiramiz. Men old kameraga olyapman, sizlarga o'zimga ham qulay bo'lishi uchun. Men bu hozirga yopishtirayotganim второй подбородок baqbaqa uchun ham, hali lekin baqbaqa uchun alohida video olaman. Kuzatib turing. Mana o'rtaga, sentrga yopishtiramiz, mana ko'rdingiz. Endi men teplarimni qirqib qo'yganman, vaqtlaringizni olmaslik uchun. Qarang, teypni qanaqasiga yopishtiramiz? Mana ugl ko'rinib turibdi, mana bu suyak ugl. Mana shu ugldan bunaqasiga kelamiz. Buni ustiga ham chiqib ketmasin, shunaqa o'zingiz o'lchab olasiz. Shunday yopishtiringki, teypni yarmi yuzingizni bu yoqda, yarmi pastida qolsin. Yopishtirganimizdan keyin обязательно qo'limiz bilan bitta yurib olamiz. Bekor teri rangida opman. Ozgina videoda ko'rinishi qiyin bo'lyapti. Ikkinchi teypimiz. Teyplarni razmeri bir xil bo'lsin. Azizlar, mana bir xil qilib yopishtirib oldim. Bu brilliyalar uchun rosa zo'r ishlaydi. Kursi 21 kun kurs bo'ladi. Yana oldingi videomda ham aytganman, albatta. Kurs tugaganidan keyin haftada bir marta, ikki marta yopishtirib yurasiz, ya'ni поддерживающий muolaja. Mana bu hozir teri rangida ko'rinyaptimi yo'q bilmayman. Yarmi tepaga chiqishi kerak, yarmi bu yoqqa tushishi kerak. Mana bu второй подбородокdan ham bizni xalos qiladi. Terimizni avvalini chotki qiladi, yuzimizni avvalini. Umid qilamanki, bu videom ham sizga foydali bo'ldi. Albatta, bu mashq, bu teypni yopishtirishdan oldin men ssilkasini opisaniyada qoldiraman. O'sha mashqni bajarib olib, keyin bunga kirishsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Barchangizni yaxshi ko'raman. Paka-paka.